Bekobodda mahalla raisi nafaqaga muhtoj bo'lmagan fuqarolarga 100 million so'mdan ortiq pul tayinlagani aniqlandi. Samarqandda 34 yoshli erkak singlisiga SMS yozgan yigitni urib o'ldirib qo'ydi. Farg'onada masjid faoliyati uchun ruxsatnoma olib berish evaziga 39 million so'm pora olgan adliya xodimiga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Shavkat Mirziyoyev So'x tumani aholisiga bir qator imtiyozlar beruvchi qarorni imzoladi. Surxondaryoda Xalq ta'limi bo'limi hisobchisi o'qituvchilarning 335,3 million so'mlik mablag'larini o'zlashtirganligi aniqlandi. Samarqandda 34 yoshli erkak singlisiga SMS yozgan yigitni urib o'ldirib qo'ydi. Samarqand viloyatining Ishtixon tumanida SMS tufayli kelib chiqqan janjal odam o'limi bilan yakunlandi. Bu haqda Tergov departamenti xabar bermoqda. Hodisa 4-avgust kuni soat 14:00 da Xalqobod mahalla fuqarolar yig'inida yuz bergan. 34 yoshli Sh.Y. hamqishlog'i 27 yoshli N.B. ismli yigitga telefon qilib chaqiradi. U yigitdan nima maqsadda singlisi 18 yoshli M.D.ga SMS xabar jo'natib, tinchligini buzayotganligini so'raydi. Ular o'zaro janjallashib qoladi va janjal davomida Sh.Y. mushti bilan N.B.ni bosh sohasiga urib tan jarohati yetkazgan. Oqibatda N.B. tan jarohati bilan tuman tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Shifokorlar tomonidan ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan shifoxonada vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Ishtixon tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandi, ya'ni jabrlanuvchining o'limiga olib kelgan qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ushbu modda bo'yicha aybdor deb topilgan shaxs 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, 25-iyul kuni Andijonda 18 yoshli yigit sevgan qiziga gap otgan 30 yoshli erkakni temir bo'lagi bilan urib o'ldirib qo'ygani haqida xabar berilgandi. Bekobodda mahalla raisi nafaqaga muhtoj bo'lmagan fuqarolarga 100 million so'mdan ortiq pul tayinlagani aniqlandi. Toshkent viloyati Bekobod tumanida mahalla raisi o'z hududida yashamaydigan va muhtoj bo'lmagan fuqarolarga soxta ma'lumot asosida nafaqa puli tayinlagani aniqlandi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, MFY raisi XG tomonidan hujjatlarga soxta ma'lumotlar kiritilib, haqiqatda mazkur mahallada yashamaydigan va nafaqaga muhtoji bo'lmagan 26 nafar fuqaroga jami 101,5 million so'm nafaqa pullari tayinlagan. Shundan 31,6 million so'm mablag' fuqarolarga asossiz to'lab berilgan. Shuningdek, departamentning Bekobod tumani bo'limi tomonidan o'z vaqtida olib borilgan o'rganishlar natijasida 69,9 million so'mlik budjet mablag'lari talon-taroj qilinishining oldi olingan. Mazkur holat yuzasidan mahalla raisi XGga nisbatan Jinoyat kodeksining 167-moddasi va 209-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Farg'onada masjid faoliyati uchun ruxsatnoma olib berish evaziga 39 million so'm pora olgan adliya xodimiga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Farg'ona viloyatining Toshloq tumani adliya bo'limi yetakchi maslahatchisining firibgarligi fosh etildi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, Toshloq tumani adliya bo'limi yetakchi maslahatchisi AA tumanda bo'sh yer maydonini MA xususiy korxonasiga ajratish to'g'risidagi tuman hokimining qarori bo'yicha Toshloq tuman ma'muriy sudida ko'rilayotgan ishni sudda ishlovchi tanishlari orqali gaplashib, qarorni o'z kuchida qoldirish va ishni uning foydasiga hal qilib berish evaziga ushbu korxona ish yurituvchisi MMdan firibgarlik yo'li bilan $500 olgan. Bundan tashqari, Bosh prokuratura huzuridagi departament va davlat xavfsizlik xizmatining Farg'ona viloyati boshqarmalari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda AA Toshloq tumani So'kchilik mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro BBdan tanishlari orqali mazkur mahalladagi masjid faoliyatini yuritish uchun ruxsatnoma olib berish evaziga 39 million so'm olingani aniqlangan. Yuqoridagi holatlar yuzasidan AA fuqarolardan pullarni olganligini ma'lum qilib, MA xususiy korxonasi ish yurituvchisi MMga yetkazilgan zarar uchun 500 ming so'm va $100 hamda fuqaro BBga yetkazilgan zarar uchun 28 million so'm va $1000 ni o'z ixtiyori bilan taqdim etgan. Mazkur holatlar yuzasidan AAga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi, ya'ni takroran firibgarlik sodir etish va 28-211-moddasi pora berish 1-qismi bilan
jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Surxondaryoda Xalq ta'limi bo'limi hisobchisi o'qituvchilarning 335,3 million so'mlik mablag'larini o'zlashtirganligi aniqlandi. Surxondaryoning Sariosiyo tumanida o'qituvchilarning 355,3 million so'mlik mablag'larini o'zlashtirgan hisobchiga jinoiy ish qo'zg'atildi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, tuman xalq ta'limi bo'limi hisobchisi HK tumandagi 27-sonli maktabda muqaddam ishlab kelgan fuqaro MQ NT OE va haqiqatdan ishlamagan SHQ ning nomiga bank plastik kartasini rasmiylashtirib, 2016-2020 yillar davomida jami 355,3 million so'm budjet mablag'larini talon-taroj qilgan. Holat yuzasidan HKga nisbatan Jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Avvalroq Andijonda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi mansabdorlari ishlamagan xodimlarga pul yozib, 239 million so'm o'zlashtirgani haqida xabar bergan edi. Shavkat Mirziyoyev So'x tumani aholisiga bir qator imtiyozlar beruvchi qarorni imzoladi. Shavkat Mirziyoyev 2020-2021 yillarda Farg'ona viloyatining So'x tumanini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Qarorga ko'ra, So'x tumanida 2020-yilda jismoniy shaxslar yer solig'i va mol-mulk soliqlarini to'lashdan ozod etiladi. 2020-yil 1-avgustdan boshlab 2021-yil 31-iyulga qadar yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i amaldagi qat'iy belgilangan soliq stavkasining 50% miqdorida belgilanadi. Alkogol mahsulotlari bilan chakana savdo qilish huquqini beradigan ruxsat guvohnomasini olish uchun yig'imni to'lashdan ozod qilinadi. So'x tumani aholisiga yangi uy-joy qurilishi uchun ipoteka kreditlari ajratiladi. So'x tumanida joylashgan tibbiyot muassasalarida faoliyat olib borayotgan shifokorlarning lavozim maoshlariga sohadagi ish stajining birinchi 3 yili uchun tarif stavkasiga nisbatan 40% va har bir keyingi 2 yil uchun tarif stavkasiga nisbatan 15% miqdorida ustamaning eng ko'p miqdori 100% o'rnatiladi. Transport vazirligi Qirg'iziston havo hududidan foydalanish masalasi to'liq hal etilgandan keyin bir hafta muddatda Farg'ona shahridan So'x tumaniga kichik aviatsiya transport orqali aholiga maqbul narxlarda qatnovlar yo'lga qo'yilishini ta'minlaydi. Farg'ona viloyati hokimligi 1 oy muddatda So'x tumanida samolyot va vertolyotlar uchun uchish-qo'nish maydonchalariini tashkil etadi. So'x tumani aholisi uchun Farg'ona viloyatining Yozyovon, Qo'shtepa, Bag'dod, Rishton va Buvayda tumanlari hududida dehqonchilik qilish uchun ekin yer maydoni va ipoteka kreditlari asosida kvartiralar ajratiladi. So'x tumanidagi ish bilan bandligi ta'minlanmagan aholining bir qismi Toshkent shahrida yirik obyektlarda amalga oshirilayotgan qurilish ta'mirlash ishlariga tizimli ravishda jalb qilinadi. Farg'ona viloyati So'x tumaniga zamonaviy tibbiyot uskunalari yetkazib berildi. Elektr ta'minotini yaxshilash uchun 79 km uzunlikdagi elektr uzatish kabellari yuborildi. 230 nafar so'xlik Toshkent City'dagi qurilish ishlarida qatnashish uchun olib kelinishi ma'lum qilindi. Tumanda 3 ta dam olish maskani yaratilishi ta'kidlandi. 71 km optik tolali aloqa kabellari tortildi va 5 ta mobil aloqa baza stansiyalari o'rnatildi va so'xlik bitiruvchilarga oliy ta'lim muassasalariga kirishda 500 ta davlat grant kvotasi ajratildi.